yaz, kar yağıyor mu, yağmur yağıyor mu, beraber çıkamam, şugullanamam. Bu ne için? Adamda iki hal güç var. Cismani güç kuvvet var. Ruhi güç kuvvet var, kudret var. Bana bu cismani maşıklar ve bana spor bilen müntezem şugullanış insanın ruhi güç kudretini daima kudretli halette işlep durar. Professor odatiy kunini yugurish mashqlaridan boshlashni aytadi. Domla o'zining aytishicha, ertalabki mashqlar bo'lmaguncha nonushta qilmaydi. Agar kechiksam mashqlarda, tushda qilsam ham nonushta qilmayman. Xullas net fizkultura, net yedi degan prinsipni o'zimga mana shu qat'iy amal qiladigan xarakterni shakllantirganman. Mirziyoyev va uning komandasining o'zi korrupsiyaning mahsuli. Erkinlikni saylovlarning erkinligini ta'minlashdan boshlash. Farishta emasman. Oddiy el qatori odam. Xalqimizning dardi bo'lib, qalbida turibdi. Shuni men aytib chiqayapman. Oha, hukumatning hozirgi quroli lo'lilar bo'ldi. Ko'rdilaringmi? Qanday darajada pastga tushyapti. Tushundingizmi? 65 yaşar pensioner, iqtisodchi professor Xidirnazar Allaqulov o'zini amaldagi prezident Shavkat Mirziyoyevga muxolif deb e'lon qilgan. Mirziyoyev va uning komandasining o'zi korrupsiyaning mahsuli. Mening fikrim qat'iy. Prezident va uning komandasi, amaldagi hukumat mamlakat taraqqiyotiga xizmat qila olmaydi va qo'lidan ham kelmaydi. Bu bo'lajak prezident saylovida qatnashishini 2020 yilning iyun oyida bildirgan edi. Shundan beri atrofiga hamfikrlarni yig'ib, siyosiy partiya tuzishga kirishdi. Professor va savdoshlari amaldagi prezident Shavkat Mirziyoyev boshqaruvi o'zining avtoritar o'tmishdoshi Islom Karimovnikidan farq qilmasligini aytib, mavjud siyosiy tuzumni saylovlar yo'li bilan o'zgartirishga chaqirmoqda. Birinchi navbatda odamlarga erkinlikni berish kerak. A erkinlikni saylovlarning erkinligini ta'minlashdan boshlash kerak. Tuman, viloyat hokimini o'zi saylasin. Deputatlarni o'zi saylasin. Prezidentni ham o'zi istagan odamni prezident etib saylasin. Ya'ni saylovda odamlarga erkinlikni birinchi navbatda berardim. Bunda haqiqiy xalqning irodasi namoyon bo'ladi. Haqiqiy xalqning u barcha saylab qo'yilgan rahbarlar shu prezidentgacha xalq irodasiga bo'ysunadi, itoat etadi. Professor Allaqulov Shavkat Mirziyoyevning birinchi prezidentlik muddatidan o'ziga o'xshab hafsalasi pir bo'lgan hamyurtlari ko'pchilik deb ishonadi. U amaldagi hokimiyatga nisbatan murosasiz mavqeni egallagan. Hozir muxolifatsiz mamlakat botib boryapti, yanada botqoqlikdan chiqarib bo'lmaydi. Buni xalqimiz tushunib bo'ldi, lekin korrupsiyalashgan hukumat istemeyapti hokimiyatni, xalq hokimiyatiga aylanishini. Qonunda belgilangan tartibda partiyaning rahbar organlarini saylab olishimiz kerak. Allaqulovni quvvatlagan aksari pensioner va eski muxolifatchi faollar shu yilning 8 martida muxolif siyosiy partiyaning ta'sis qurultoyini o'tkazishdi. Haqiqat va taraqqiyot sotsial demokratik partiyasi 2021 yil kuzda o'tadigan prezidentlik saylovida o'z nomzodini ilgari surmoqchi. Hukumatga muxolif ekanini bildirgan partiya faollari ilk kundanoq shiddatli to'siqlarga duch keldi. Yil 26-fevralga belgilangan ta'sis qurultoyini kutilmaganda bloger va janjalkash ayollar bosdi.
qurultoy qoldirildi. Hukumat tomonidan yollangan deb ishonilgan norozilarning qarshiligi bilan qurultoy yana 2 marta qoldirildi. Kuch ishlatar tizimlar professorni uyidan so'roqqa olib ketishdi. Mana eshikni tepib, mana hozir eshikni tepib 15 yasi turibdi. 15 turibdi. Nima deysiz? Va nihoyat 8-mart kuni Toshkent yaqinidagi xonadonda o'tgan ta'sis qurultoyida professor Allaqulov partiya raisligiga saylandi. Qurultoydan so'ng partiya faollari imzo yig'ishga kirishdi. Bu jarayonda ham noma'lum shaxslar, mast kishilar, lo'lilar guruhi qarshiligi davom etdi. Namini olinglar. Tashabbuschilar partiya uchun ijaraga olingan idora binosidan chiqarib yuborildi. Partiya mulkiga tajovuz qilindi, ayrim faollar kaltaklandi. Ammo shunga qaramay, partiya tashabbuskorlari qonunda talab qilingan 20 ming imzoni yig'ishga erishgani va ro'yxatga olishini so'rab 7-aprel kuni Adliya vazirligiga hujjat topshirganini e'lon qildi. Siyosiy partiyalar to'g'risidagi qonun 1996-yil, 6-modda. Siyosiy partiyani tuzish kamida 8 hududiy subyektda yashayotgan hamda partiyaga tarafdor bo'lgan kamida 20 ming fuqaroning imzosi talab etiladi. Partiya tuzish tashabbuskorlari kamida 50 kishidan iborat bo'lishi lozim. Tashkiliy qo'mita tuzilgan kundan boshlab 7 kun ichida Adliya vazirligiga yozma xabar qilinishi lozim. Siyosiy partiya ta'sis siyezdi yoki konferensiyasida tuziladi. Mustaqil O'zbekistonning ilk 30 yili birinchi prezident Islom Karimovning avtoritar boshqaruvi ostida kechdi. Mamlakatda birorta muxolif partiya ro'yxatga olinmadi. Karimovning muxoliflari xorijga quvildi, qamoqqa tashlandi. O'zbekiston tarixida faqat bir bor, 1991-yilda Erk demokratik partiyasi muxolif sifatida prezident saylovida qatnashgan. Uning lideri Muhammad Solih Islom Karimovga raqib bo'lgan. O'tgan yili muhojiratdagi Erk partiyasi O'zbekiston tarixida 2-bor saylovda qatnashish rejasini e'lon qildi. Ammo o'tgan yili Adliya vazirligi qayta ro'yxatdan o'tkazishni rad etgan edi. Qarib 30 yildan buyon prezident va parlament saylovlari bu muddat davomida shaklan va mazmunan o'zgarmay qolayotgan 5 siyosiy partiya bilan o'tmoqda. Bu partiyalarning hammasi bir ovozdan amaldagi hukumat va prezidentni qo'llab keladi. Karimovning avtoritar boshqaruviga barham berish va mamlakatni dunyoga ochish mujdasi bilan hokimiyatga kelgan Shavkat Mirziyoyevning poyoniga yetayotgan birinchi prezidentlik muddati davrida ham mamlakatda bironta muxolif partiya ro'yxatga olinmadi. Xorijga quvilgan eski muxolifatning mamlakatga qaytishiga izin berilmadi. Aksincha, yangi ko'zga ko'ringan erkin va nisbatan muxolif fikrlovchilar yana mamlakatni tark eta boshladi. Prezident Mirziyoyevning mamlakat ichidan chiqadigan muxolifat haqidagi so'zlari esa hanuz siyosiy voqelikka aylanganicha yo'q. Oppozitsiya nima u? Qanday qilib chetdan keladi? Bu yerning shart-sharoiti, muhitini bilmaydi. Albatta, men prezident sifatida muxolifatga qarshi emasman. Lekin u o'zimizda shakllanishi kerak. Buning uchun shu yerda muhit yaratilishi kerak, toki u odamlarning muammolarini bilsin. Shu yerda non yeb, shu yerda suv ichgan bo'lsin. Qulog'imga kelib urib, 3-4 marta biqinimga tepdi. Ijaraga olingan ofisidan quvilgach, Toshkentdagi kichikkina kvartirasida ishini davom ettirayotgan professor va safdoshlari yangi O'zbekistonda ichki muxolifat shakllanishi uchun Mirziyoyev va'da qilgan imkoniyat beriladimi, yo'qmi, buni sinovdan o'tkazmoqda. Zotan Allaqulov uning asosiy maqsadi siyosiy partiya tuzish bilan birga hamyurtlarida erkin va muxolif fikrni uyg'otish ekanini aytmoqda. Xalqimizda hozir muxolifat zarur ekan degan uzul kesil jamoatchilik fikri hosil bo'ldi. Muxolifatsiz taraqqiyot yo'q degan fikr barqaror shakllandi. Bu jarayonni endi hech bir hukumat, hech bir kuch orqaga qaytara olmaydi. Biz birlashmas ekanmiz, mana shunday hayotimiz hozir, ayanchli hayotimiz yanada og'irlashib borishini,
mamlakatimizni hozirgi holati yanada botqoqlik sari cho'kib borishini xalqimiz anglab yetdi. Hammasini qalbida bor. Men aytayotgan gaplar yangi gaplar emas. Xalqimizni dardi bo'lib, qalbida turibdi. Shuni men aytib chiqayapman. Allaqulovning ayrim safdoshlari amaldagi prezident va'dalarida samimiy ekaniga hanuz umid qilmoqda. Ayrimlar esa tamomila umidini uzgan. Xalq qashshoq bo'lib ketdi. Ishsizlik butun dunyoda, dunyoga biz ishchi kuchi yetkazib beradigan bir nimaga aylanib qoldik O'zbekiston xalqi. Ularning farzandlarimiz o'qishni bitirib-bitirmasdan chet davlatlarga ish istab ketyapti. Ish o'rinlari shu O'zbekistonda yaratamiz, xudo xolasa. Farzandlarimiz, nabiralarimiz shu O'zbekistonda ishchi o'rinlarida yaratib, shu O'zbekiston xalqiga xizmat qilsin. Prezident Mirziyoyevning ichkaridan chiqadigan muxolifat haqidagi bayonoti manzarasida o'rtaga chiqqan pensioner professor va safdoshlarini quvvatlovchilarning asosiy qismi avvaliga virtual olam ijtimoiy tarmoqlarda yig'ildi. O'zbekiston sharoitida birdan-bir nisbatan obyektiv mana shu jarayonlarni yoritadigan tarmoq bu elektron ommaviy axborot vositalari. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlar va shu ijtimoiy tarmoqlarda vijdonan imon diyonat bilan xalqning manfaatini ustuvor qo'yib faoliyat ko'rsatayotgan blogerlar, jurnalistlar haqiqiy O'zbekiston sharoitida xalqqa, xalqimizga ma'lumotlarni, axborotlarni yetkazib beryapti. Davlat ommaviy axborot vositalari hukumatga xizmat qilyapti. So'ngra yana partiyani qo'llovchilar ovozi tarmoqlarni oshib, poytaxt va viloyatlardan ham eshitila boshladi. Viloyatlardan ham kelib qo'l qo'yib ketishdi. Faollarni shuda mana videolarda nimalar ijtimoiy tarmoqlarda kuzatayotgan bo'lsalar kerak odamlar. Keksa-keksa ota-onalar kelib qo'l qo'yib duo qilib ketishyapti xalqimiz. Rossiyada ishlab yurgan yuzlab mehnat muhojiri ham yangi partiyani quvvatlashini bildirdi. Taxminlar bo'yicha 25 mingta, yana ko'pchilik taxminlar bo'yicha 30 mingta, yana taxminlar 25 mingta bo'sha pasporti, o'zining ismini, nimasini jo'natganlar. Shundaymi? Tarafdorlar soni ortib borar ekan, so'nggi 20 yil ichida ilk bor ichkarida tug'ilgan muxolif guruhga mamlakat ichkarisidagi tushunarsiz guruhlarning qarshilik va bosimlari ham kuchaydi. Toshkentda noma'lum shaxslar, obonchi ayollar va blogerlar, lo'lilar va mask kishilar faollarga hujum qila boshladi. Keyinchalik hujumlar viloyatlarga ko'chdi va bugal kuch ishlatar tuzilmalari, hokimiyat va mahalla organlari qoralov va tajriq kampaniyasiga bosh bo'ldi. 13 aprel kuni Namanganda partiya uchun 300 ga yaqin imzo yiqqan 24 yashar talaba sazoyi qilindi. Partiyaning Namangan, Navoiy, Samarqand, Xorazm va Qashqadaryodagi a'zolariga mahalliy ichki ishlar bo'limi va hokimiyat idoralari Allaqulovga bergan imzosidan voz kechishni so'rab bosim qilayotgani aytildi. Partiya faollari bu qarshilik va bosim kampaniyasi ortida amaldagi hukumat turibdi degan qat'iy ishonchda Allaqulovning o'zi buni shaxsan prezident Mirziyoyevning siyosiy irodasiga bog'laydi. Qani boshqa g'oyalarga yo'l berayotgan? O'zi qarshi turibdi. Va shu mamlakatning siyosiy maydonida biror bitta mustaqil g'oyalar, muxolifatdagi partiyalar chiqishini aynan o'zi yo'l bermayapti deb hisoblayman men. Minbarda, yuksak minbarda turgan aytgan gapi bilan amaldagi ishi hech qachon mos kelmaydi. Garchi ayrim safdoshlari yangi prezident Mirziyoyevning yangi O'zbekistonida yangicha hayot, demokratik islohot va'dalariga umid qilgan bo'lsa-da, Allaqulov davlat boshqaruvi avtoritarligicha qolmoqda degan fikrni aytadi. Zero u hozirgi prezident bosh vazir bo'lgan paytdan beri hukumatdagi korrupsiyaga qarshi kurashib keladi. Sudlovlar Xidirnazar Allaqulov 2002-2004 yillarda Termiz davlat universiteti rektori lavozimida ishlagan paytda boshlangan. O'shanda u o'zining ta'biricha mahalliy hokimiyat, milliy xavfsizlik xizmati va boshqa davlat idoralari rahbarlari yo'lga qo'ygan korrupsion sxemaga qarshi kurash boshlagan. Men borib rektorlik faoliyatimni boshlaganimda talabalar kontingentini ko'rganimda qariyb 1000 nafar talaba
noqonuniy o'qitilyapti. Yo testda ishtirok etmagan. Yo mamlakatimizning turli shaharlardagi oliy o'quv yurtlariga test topshirgan, lekin yetarli ball to'plamagani uchun talabalikka qabul qilinmagan, lekin Termiz davlat universitetida o'qitilyapti. Xorijiy mamlakatlarning fuqarolari O'zbekiston fuqarolari sifatida davlat byudjetidan o'qitilyapti. Mana shularning hammasini men yuzaga olib chiqdim va Prezident devoni vazirlar mahkamasi oldiga qo'ydim. Ha, qayoqqa qarab turgansizlar dedim. Mana buni ko'tarib chiqqanim ham yoqmadi. Universitetga borganimda shunday bildimki, universitetga kapital qurilish ishlari amalga oshirilmasdan, lekin turli firmalar orqali universitetning ya'ni yirik miqdordagi pullari talon-toroj qilinganini bildim. Men ularning biror birtasini, ha, iltimos shaklidagi talablarini, g'ayriqonuniy talablarini birortasini ham bajarmaganman. Oqibatda ular menga nisbatan yuqori tashkilotlarga Sho'rat G'ulomovning imzosi bilan Nodir To'raqulov tayyorlagan imzo bilan taqdimnomalar kiritdi. Jinoyat ishi qo'zg'atildi. Surxondaryoda boshlandi sud. Surxondaryo, Qashqadaryo, Buxoro, Toshkent oliy sudda 14 ta sudda men sudlanuvchi bo'lib o'tirdim. Lekin 14 sudda ham g'olib chiqib ketdim. Lekin mening huquqlarim tiklanmadi. Ayrimlar O'zbekistonda eng korrupsiyalashgan tizimlardan biri bo'lib qolayotgan oliy ta'lim sohasida yillar davomida ishlagan sobiq rektorning o'zi qanchalik tozaligini savol ostiga olishadi. Men parishta emasman. Oddiy el qatori odamman. Mana menda o'sha rektorlik davrimda kimlardir meni dasturxon yozib mehmon qilgan bo'lsa, qornimga yarasha mehmoni bo'lganman. Toni yopgan bo'lsa kiyganman. Ayolimga aytganmanki, mana shu moliyani ustini prorektorim, kabidra mudiri, boshqa hokazo ishlaganimda ham onasi. Agar rizq o'z oyog'i bilan xonadonga kirib kelsa xonadoninga, shu seniki deganman. Lekin bolalaring deb, avlodlaring deb men o'g'irlik qilmayman. Lekin harakat qilaman yaxshi nom qoldirishga deganman. Domlaning tongi mashqlari paytida ayoli ham hamrohlik qiladi. Siyosiy faoliyatni boshlagandan buyon nabirasi ham qo'riqchi sifatida qo'shilgan. Yashasan meni baxtimsan. Sendagi jasorat. Kundalik mashqlar rejasi bitgach, oila birga nonushtaga o'tiradi. O'zining aytishicha, Domlaning asosiy tayanchi oilasi. Zotan hokimiyat bilan kurashda oilasi har doim professorning yonida turdi. Nafaqat davlatdan biror bir joydan bir tanga olmayman. Endi meni pensiya olishim 6 yil olishim pensiya olishim kerak. Bir tanga ham pensiya olmayman. Vaholanki rektorlikdan ozod etilganimga qadar 35 yil uzluksiz faoliyat qilganman. Nega pensiya olmaysiz deysiz? Men shu qadar mana shu korrupsiyalashgan hukumatdan g'ururimni shunchalar yuksak qo'ydimki, biror bir joyda men mana sudlarda qancha Birlashgan Millatlar tashkilotida g'olib chiqqan bo'lsam, biror joyda moddiy, ma'naviy zararda men so'rab ko'rmadim. Endi shunday ekan, shanim, qadr-qimmatim Or nomusimning shu o'zim uchun naqadar qadriyat ekanligini ich-ichimdan bilamanki, uning yuksak tutish jarayonida moddiylik, hatto ayrim vaqtda moddiy qiyinchilikda boshimizdan o'tkazgan kezlarda ham hech bir joyda hech narsa so'ramaslikka doim intilganmiz. 2021 yilning oktyabrida O'zbekistonda Karimov vafotidan keyingi ikkinchi prezident saylovlari bo'lib o'tadi. Mavjud saylov qonunchiligiga binoan prezidentlikka nomzodlar faqat siyosiy partiyalardan ilgari suriladi. Garchi bu saylovga 1 martda start berilgan bo'lsa-da, mavjud 5 ta hukumatparast partiyaning birortasi hali o'z nomzodini ilgari surgani yo'q. O'tgan saylovlarda Mirziyoyev nomzodi O'zlidep partiyasidan ko'rsatilgan.
O'zbekistonda qaror topgan siyosiy an'anaga ko'ra mavjud siyosiy partiyalar rahbarlariga nomzodlik kafolatlangan. Ammo ularni nafaqat muxoliflar, balki saylovlarni kuzatuvchi xalqaro tashkilotlar ham amaldagi prezidentga raqib deb bilmaydi. Mana katta qizim. Siyosiy maydon ochiq bo'lmagan, qo'rquv va o'zaro ishonchsizlik muhitida Xidirnazar Allaqulov hukumatning soxta muxolifat yaratish yo'lidagi o'yini bo'lishi mumkin deb o'ylayotganlar ham yo'q emas. Ammo professor Allaqulov amaldagi hokimiyat bilan har qanday hamkorlik va murosa ehtimolini inkor qiladi. Avlodlarim uchun menda alam bor. Nega bular bunaqa haqsiz, adolatsiz jamiyatda yashash kerak? Nega bu korrupsiyalashgan, bu qaloq, mar qashshoq bir mamlakatda yashash kerak? Nega haqiq aholi, xalqim shunaqa qashshoqlikda, adolatsizlikda, yetishmovchilikda, g'arriblikda, dunyo bo'ylab darbadarlikda kun kechiradi-yu, nega bir havuch muttahamlar, korrupsionerlar nega xalqning boyligini talon-toroj qilib, boylikka ko'milib yashaydi? Mana buning uchun menda alam bor. Ana shuning uchun ham men partiya tuzishni o'zimga qat'iy qaror qilib, mana shu xalqimning o'z taqdirini o'z qo'liga olishini, demak, xalqimning tarkibida yashayotgan avlodlarim o'z taqdirini o'ziga qo'liga olishiga shuning uchun kirishdim. Men sizga yana bitta narsa aytdim. Men ilgari savollaringizdan biriga aytdim. Bu shu amaldagi hukumatga men o'z avlodlarimning himoyasini ishonishim mumkinmi? Men qishloq sharoitidagi mana uy hayvonlarim ham bor. O'sha uy hayvonlarimni ham men bularga ishonmayman. Men shunday darajadaman. Kelayotgan saylovlarda ikkinchi muddatga nomzodini qo'yishi va prezidentlik kursisini saqlab qolishi kutilayotgan Shavkat Mirziyoyev ichkaridan chiqadigan muxolifat deganda qanday muxolifatni nazarda tutgani qorong'u. Ammo Allaqulovning hali ro'yxatdan o'tmagan partiyasiga bo'layotgan bosimlarga qaralsa, O'zbekistonning ikkinchi prezidenti kamida o'zi bilan ishlashga rozi muxolifatga umid qilgan. Bu ma'noda professor Allaqulov prezident Mirziyoyev umidlarini oqlamagan bo'lishi ehtimoli katta. Ammo prezident saylovida Mirziyoyev emas, balki saylovchilar, ya'ni xalq o'zi tanlagan nomzodlar saylanishiga umid qilyapti. Insoniy madaniyatni, siyosiy madaniyatni, huquqiy madaniyatni albatta yuksaltirishimiz kerak.